Termiz davlat muhandislik va agrotexnologiyalar universitetida Barkamol avlod sport musobaqalaridan joy olgan workout hamda streetbol bellashuvlarining respublika bosqichi bo'lib o'tdi. Bahslarda mamlakatimizning akademik litsey va kasbiy ta'lim muassasalari o'quvchi yoshlarining o'g'il hamda qizlardan iborat jamoalari g'oliblik uchun bellashdilar. Tafsilotlar galdagi lavhamizdan o'rin olgan. Yurtimizda akademik litsey va kasbiy ta'lim muassasalaridagi o'quvchilar o'rtasida tashkil etilgan Barkamol avlod sport musobaqalari yangi nomlarni kashf etishga xizmat qilmoqda. Mana shunday bellashuvlarda o'z mahoratini oshirgan iste'dodli yoshlar bugungi kunda turli xalqaro uchrashuvlar, qit'a va jahon chempionatlarida muvaffaqiyatli ishtirok etib kelishmoqda. Termiz shahrida o'tkazilgan workout va streetbol bo'yicha Barkamol avlod sport musobaqalarining final bosqichi bellashuvlarida mamlakatimiz hududlaridan saralangan 500 nafardan ortiq akademik litsey va kasbiy ta'lim muassasalaridagi o'quvchi yoshlar ishtirok etishdi. Musobaqaning final uchrashuvlari murosasiz bahslarga boy tarzda o'tdi. Hakamlar har bir ishtirokchilarning bajarayotgan harakatlarini baholab borishdi. Bu musobaqa mana shu juda xursandchilikda o'tyaptiki, bugungi musobaqamizda hamma qatnashib, tayyorgarlik ko'rib, nasib bo'lsa eng yaxshi g'olib chiqqan jamoalarimizni O'zbekiston Talabalar sport assotsiatsiyasining tashkiliy qo'mita tomonidan taqdirlanadi. Eng asosiy bu yerda hozir g'olib chiqqan jamoalardan talabalarimiz nasib bo'lsa oliygohlarga takliflar kiritilib, ular oliygohlarga o'qishga kirishib ketishadi. Yakuniy natijalarga ko'ra, o'g'il bolalar o'rtasida umumjamoa hisobida workout sport turidan birinchi o'rinda Xorazm viloyati jamoasi, ikkinchi o'rin Surxondaryo viloyati jamoasi, uchinchi o'rinni Jizzax viloyati jamoasi qo'lga kiritishdi. Qizlar o'rtasida esa Xorazm viloyati birinchi o'rin, Surxondaryo viloyati ikkinchi o'rin, Jizzax viloyati uchinchi o'rinni egallashdi. Streetbol musobaqalarida o'g'il bolalar o'rtasida Toshkent shahri jamoasi birinchi o'rinni, Toshkent viloyati jamoasi ikkinchi o'rinda, Andijon viloyati jamoasi uchinchi o'ringa loyiq deb topildi. Qizlar o'rtasida birinchi o'rinda Surxondaryo viloyati vakillari qo'lga kiritgan bo'lsalar, ikkinchi o'rin Jizzax viloyati jamoasiga nasib etdi. Andijon viloyati jamoasi uchinchi o'ringa loyiq deb topildi. Bellashuv yakunida g'olib bo'lgan jamoalarga musobaqa diplomi, medali hamda esdalik sovg'alari topshirildi.